Salom gruppadaylar, sizlar uchun qisqacha video lavha, yagona portaldan qanday ro'yxatdan o'tish va qanday qilib ariza topshirish jarayonini tezda va qisqacha ko'rsatib o'taman. Demak, bu birinchi ishni boshlaymiz. Oddiy qilib tushuntirganda Google Chrome internetga kirib olamiz, poiskovikka. Chrome, Yandex farqi yo'q, qayerga kirsangiz. Hozir men kirib qo'yganman, bu yerdan hozir noldan ko'rsataman. Tak. Domoyni bosamiz, tak. Poiskovikka yozamiz, tak. Yagona deb yozsanglar уже avtomatik chiqadi masalan. Yagona One ID tekimiz, yagona portal deganni bosasizlar, ustiga bo'ldi. Shu yerga sizni atib yuboradi. Tak. Men ro'yxatdan o'tganman. Buning uchun sizlarga ro'yxatdan o'tish tizimiga qanday kirish uchun yo qanday ro'yxatdan o'tish uchun tizimdan chiqib ketaman men. Tak. Endi ko'rgan bo'lsanglar, yagona portalga kirganlaringizdan keyin kirish va ro'yxatdan o'tish. Ro'yxatdan o'tmagan bo'lsanglar, ro'yxatdan o'tishni bosasizlar. Hadday qilib, yana ro'yxatdan o'tishni bosasiz. Men foydalanish shartnomasini itagdalik tanishib chiqdim degani bosasizlar. Bu yerda deyarli nima unaqa strash narsa yo'q. Keyin O'zbekiston fuqarosi mana avtomatik bosiladi. Mana bu yerga tug'ilgan sana nimalaringizni yozasizlar. Qarachi so'ragan narsasini yozib borasizlar. Pasport seriya raqami обязательно yoziladi. Pasport bo'lsa pasport, ID karta bo'lsa ID karta. Elektron manzil degan deyarli hammangiz bilasizlar. Menimcha telefonda elektron pochta bo'lmasa, oddiy qilib YouTube'ga ham kira olmaysizlar-da. Play Market ochganda nima yozilgan bo'lsa, shuni kiritasizlar. Telefon raqam обязательно kiritiladi. Nima desa SMS kod shunga kerak. Keyin keyingisi deb itakdalik kirib o'taverasizlar. O'tib bo'lganlaringizdan keyin sizlarni mana bunaqangi nimaga darchaga sizni otadilar. Masalan, men уже kirish deyman. Men уже tak kirish. Login parollarim nimasi? Masalan, qarang, men yordam bergan odamlarning akkauntlari уже menda turibdi. Menga ishonadiganlar, men уже dannilarni o'zgartirib, o'zlariga dostуп berganman. Уже men kira olmayman. Faqat men ayolimnikiga kirishim mumkin mana. Mariya tak 2407-1994 ana shu akkaunt bo'yicha ayolimga kirishim mumkin. Meni kollegalarim, do'stlarim, tepada esa meniki. Bolalar pulga qanday ariza berishni, qayerdan berishni ko'rsataman sizlarga. Tak. Kirib oldik, mana kirib oldik. Kirib olgandan keyin уже ana shunaqangi yerga atib yuborasiz. Ikkita qo'l yurakni ushlab turibdi. Ijtimoiy himoya. Shu yerga bosamiz. Bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlash deydi. Birinchi o'rinda turibdi. Mana 10-17 raqami ortida. Xizmatdan foydalanishni bosamiz. Keyin mana bu yerda hududni tanlang deydi. Har kim o'sha hududi bo'yicha nima qiladi? Masalan, men Qoraqalpoqdaman. Qoraqalpoq tanladim. Tumanni bilasizlar, bu rayon, tuman aytilishi bir xil narsa. Tak. Mahalliy fuqaro yig'ini deydi. Har kim o'zi yashash bo'yicha nimasini tafsilotda shuni belgilaydi. Men tanladimki, yashash manzili, uy raqami deydi. Masalan, men o'zim ko'cha nomini yozdim, bo'ldi. Bu deyarli bir nima vojniy narsa emas. Lekin sal faktiski yaqinroq bo'lgan narsa. Telefon raqami обязательно yozilishi kerak. Keyingisini bosamiz. Men sizlarga aytganimdek, gruppada men ovozlarimni tinglagan bo'lsanglar, men ariza уже topshirib ko'rdim. Qanaqa bo'ladi ekan, nima sabab bo'layapti, qanday jarayon bo'layapti. Уже meni arizam bor, mana ko'ryapsizlar. Jarayonda ariza raqami mavjud deydi. Shu uchun endi meni arizalarimni ham bo'limiga o'tamanda shu jarayondan sizlarga ko'rsatib beraman. Tak, masalan, mana jarayonda deb turibdi mana. 18.02.27.844 raqamidagi mana 11-chislo mart 11da topshirganman. Tongi 6da. Ko'ramiz hozir mana ichiga kirib. Tak. Ariza to'g'risida ma'lumot jarayonda deydi. Kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi va moddiy yordamga ariza berish deb qo'yibdi. Menga bu ariza обязательно rad qilinishini bilaman. Nima desa, meni oyligim baland bo'lgan sababli menga уже ariza bolalar puli rad qildi. Nima desa, oldin ham shunaqa bo'lganda. Keyin qaraymiz. Batafsil nima ko'rib boramiz. Mana ariza qaysi bosqichda ko'rdinglarmi? Ko'rib chiqilmoqda degan yonib turibdi. Ariza ko'rib chiqildi degan nimasi jarayon mana bu yerga ptichka paydo bo'ladi. Mana bu yerga mana bu sariqlar yonib turibdi. Mana shu yerga ptichka paydo bo'lgandan keyin sizning arizangiz haqida уже aniq nima xulosa chiqariladi. U keyin SMS kod ham keladi. Bo'ldi. Mana shunaqa gaplar.